rene genon haqida ma'lumot bering u filosof bo'lgan islom dinini qabul qilgan debdilar rene genon degan menimcha fransuz faylasufi bor bu faylasuf e, e, metafizik nazariyalar bo'yicha e, ya'ni metafizik degani ya'ni moddiy hayot emas o'limdan keyingi hayot oxirat to'g'risidagi tushunchalar bular to'g'risida ba'zi teoriyalarni aytgan islomni qabul qilgan qilmaganlik to'g'risida hozir informatsiya manda aniq emas lekin o'shunaqangi e, fizikada e, ya'ni fizika qabul qilolmaydigan teoriyalarni o'rtaga qo'ygan xuddi bu man buni anaqaga o'xshataman e, geometriyada evklid teoriyasi bor buni aniq fanlarni o'qigan odamlar biladi evklid teoriyasi buni lobachevskiy degan odam o'rtaga qo'ygan Evklid teoriyasiga ko'ra Evklid teoriyasiga ko'ra a nuqta bilan b nuqtani o'rtasida C nuqtadan o'tadigan chiziq bitta bo'ladi degan teoriya masalan a nuqta b nuqta o'rtada C nuqta bor a bilan b ni tutashtiruvchi chiziq C dan faqat bir dona o'tadi bu Evklid teoriyasi xuddi shuni 80 ga kirgandan keyin yoshi keksaroq bo'lganda aynan mana shu se nuqtadan kamida ikkita bo'lmasa sonsiz chiziqlar o'tadi degan teoriyani o'rtaga qo'ygan buni Noevklid teoriyasi deydi Noevklid teoriyasi shogirdlari avval Lobachevskining bu falsafasidan bu yoshi keksayib -e qoldi qarib qoldi sal kallasi aynib qoldi qanaqasiga ikkita yoki undan ko'p chiziq o'tishi mumkin bu nuqta qanaqasiga deb tushunishmagan keyinchalik bu teoriya haqiqatda evklid teoriyasidan ko'ra ustun ekanligini isbotlagan ya'ni havodagi holat vaziyat va bundan tashqari yumaloq sharni ichida biz qanday qilib kabaga yuzlanamiz savol -sa -sa dahriylar shunaqa masalalarda ko'pincha musulmonlarni sanlar ilm o'qimagansan falsafani uni buni bilmaysanlar deb ustidan kulishga harakat qiladi ya, ya'ni o'sha e, dahriylardan bir to'dasi nima degan edi sizlar e, kabaga yuzlanmaysizlar yer yumaloq qanaqasiga kabaga yuzlanasizlar degan edi ha noevklid teoriyasi bo'yicha hamma kabaga yuzlana oladi biz turgan joyimizdan kabaga qarasak bitta chiziq emas millionta odam qarasa millionta odam kabani topa oladi xuddi shunga o'xshaydi reno genon degan odamni ham metafizik tushunchalari bo'lgan bu biroz ya'ni chalkashroq holat buni o'qib o'rganish kerak ya'ni zarurat bo'lsa <Sessizlik>